tumanda. O'zbekiston suveren demokratik respublika, davlatning O'zbekiston Respublikasi va O'zbekiston degan nomlari bir xil ma'noni bildiradi. Kerdan shunday ovoz berdi jahonga, jahonga qaratdi O'zbekistonga, jahonning ruhiga qilib qasamga. Yo'lboshchimiz endi xalqni nishon, yo'lboshchi so'zini etdi davom. Dedi xalqiga chuqur ehtirom, hech qachon bo'lmasin siz kelgan jahon, bizdan qolsin ozod va obod. Kira 9 marta har kim